Mana yana o'sha ustalar. Xudo xohlasa mana tashqariga boshlandi. Qani? Yaxshimi? Usta olmay. Ichkarilari bo'ldi mana choyxonani. Tashqarini boshlashdi mana. Bugun 3-kun 3 xonani ichini bo'lib tashqariga chiqishdi уже. O bola kecha armiyadan keldi. O bola kecha institut bitirib keldi. Mana yana o'sha ustalar. Xudo xohlasa mana tashqariga boshlandi. Qani? Yaxshimi? Usta olmay. Ichkarilari bo'ldi mana choyxonani. Tashqarini boshlashdi mana. Bugun 3-kun 3 xonani ichini bo'lib tashqariga chiqishdi уже. O bola kecha armiyadan keldi. O bola kecha institut bitirib keldi.